baş e. İkinci baş e. Otra e. İkinci otra e. Ayak e. İkinci ayak e. Oğlanlı e. Yalğız e. Sığız kempit yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şavqum var. Qoş eriqtin atladı, meşk eyiq, çöküp ketdi deryaga, tiş qiyiq. Elip beni bilmeydim, ahır okup tügettim, bulup küçük muallim, balalağı ögettim. E, te, iti, eti. E, şe, işi, eşi. Te, e, te, şe, işi, teşi. Te, e, te, şe, işi, ne, ini, teşini. B, e, b, şe, işi, ne, ini, beşini. Elip hakkında hikaye. Vah, nime degan güzel şehir bu. Şundak. Oldumuzda kengri ketken yaylaq bakkan. Daryo? Qarg'ina bu Torun daryosi emasmi? Şundaqken, rastlı şu daryo ekan. Mening bu daryoni o'z ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Bak yaxshi bo'ldi. Ehtiyot qil, oldimizda egiz tiq cho'qqilar bor ekan. Bu qo'sh eriq qayaga tutishadigan-da? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishishi mumkin. Qarg'ina bu kengri ketgan etizlarga. Etiz bo'yidagi tiraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik? İlyar, biz bakmi yuqurlab ketdik. Onun ustiga kash kirib ketdi. Qaytib ketaylik-chi. To'xtab tur, yana biroz ishqirlab kirib boqayli. Oldimizda bir qorong'ulik bor ekan. Kim o'tir? Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Berib qarab boqaylik-chi. Hay, qarag'ina, ay ustida bir kichik parizod o'tirdi-ku. To'qildi, nima ish bu? Onun bilan paranglashib boqaylik-chi. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yoritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yorituvchi nurli chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayri xo'sh. Sizlarga omad tilayman, boldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin.
Rahmat sizga Parizat, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Xo'sh Parizat,